yaqinlashib kelyapti. Ushbu munosabat bilan roza ahkomlari haqida yengil darslar taqdim etishga harakat qilamiz. Bu darslarimiz asnosida albatta barcha ahkomlarni qamrab, hammasini zikr qilib chiqishga qurbimiz yetmaydi, lekin Alloh tavfiq qilganicha, ojizona ilmimiz va toqatimiz yetganicha muhim deb bilgan masalalarimizni imkon qadar tartibli ravishda eslab o'tishga harakat qilamiz. Birinchi o'rinda ro'zaning ta'rifi, turlari, fazilatlari va hikmatlariga to'xtalamiz. Keyin ro'zaning rukunlarini va shartlarini eslab o'tamiz. Undan keyin ro'zaning sunnatlari va odoblari bilan tanishamiz. Undan so'ng ro'zani buzadigan amallar va ro'za payti makruh bo'lgan narsalar, keyin shariat qaytargan ro'zalar va makruh ro'zalar haqida suhbatlashamiz va shu bilan birga ro'za tutishlari makruh bo'lgan odamlar haqida to'xtalamiz. Hozircha mana shu masalalar haqida dars qilamiz. Demak, ro'zaning ta'rifi bilan tanishadigan bo'lsak, ro'za arab tilida as-sawm va as-siyam deb aytiladi. As-sawm, as-siyam degan kalimaning lug'aviy ma'nosi inson biror narsadan o'zini tiyib turishiga aytiladi. Biror narsadan o'zini tiyib turish degan ma'noni bildiradi. Shar'iy istilohiy ma'nosi esa Allohga xolisona ibodat qilish niyatida tong otish vaqtidan boshlab quyosh botgunga qadar jinsiy yaqinlikdan, yeyish ichishdan va shular hukmiga kiradigan narsalardan o'zini tiyib turishga savm va siyam, ro'za deb aytiladi.